Assalomu alaykum. Ismim Charoz. Namanganda bo'lishdan juda ham xursandman, chunki bu shahar men uchun boshqacha bir mehrim bor. Mani adamlar tomonidan, onamlar tomonidan, mani dodalarim, achamlar namanganlik bo'ladilar. O'shaning uchun taklif uchun katta rahmat. Juda ham mas'uliyat sezyapman, juda hayajondaman. Lekin shu mana loyihamiz haqida ozgincha bir gapirib o'tmoqchiman. Bu loyiha hozirgi kunda Teplostor. Namanganda meni nazarimda kam odam Teplostor haqida eshitgan, chunki asosiy Toshkentda ishimizni boshlaganmiz va Toshkentda hali ham mana ishlab ketyapmiz. Teplo loyihasi o'zi nima degan savol bo'lsa, bu mahalliy mustaqil fashion dizaynerlar va zamonaviy hunarmandlarni qo'llab-quvvatlash uchun yaratilgan platforma. Hozirgi kunda bu platforma ancha katta, lekin hamma narsa 10 yil oldin boshlangan. 10 yil oldin men o'qishimni bitirganimdan keyin juda ko'p qizlar qator oila qurganman va tug'ruq ta'tilida bo'lganimda men o'zim uchun bir hobbi ochdim. Bu hobbi menda to'qimachilik bo'lgan. To'qishni yaxshi ko'rib, shu bir har xil narsalarni to'qishga juda qiziqdim. Birinchi mana shu shapkadan hamma narsa boshlangan. Shu shapkani to'qiganimda shunaqangi o'zimga yoqib ketdi va men tayyor mahsulot qila olar ekanman deb o'zim shu yo'nalishda izlanishni boshlaganman. Qanaqa pryajalar yaxshi, qanaqa pryaja ishlatsam bo'lar ekan, qayerdan topsam bo'lar ekan degan savollar bilan murojaat qilganimda Toshkentda unaqa yaxshi pryajalar bo'lmagan ekan. Va shu joyda demak, men o'zim shu yevropalik yaxshi pryajalarni Toshkentga zakaz qilib olib kelishim kerak ekan degan bir g'oya bilan oilam bilan bo'lishganman. Men turmush o'rtog'im juda ham meni qo'llab-quvvatlaganlar shu joyda va kichkinagina bir magazin ochganmiz. Juda kichkina bo'lgan, deyarli 3x3 degan bir kichkinagina joy arendaga olib, shunaqa bir pryajalarni olib kelishni boshlaganman. Keyin pryajalarni olib kelganimdan keyin bu ham kamlik qilgan. Yana nima yengillik bor, nima yana qilsak bo'ladi degan savollar bilan har doim o'zimga o'zim bir shunaqa masalalar qo'ygan bo'lganman va mana bu oxirgi rasmda ko'rganingizdek katta adyol, qo'lda to'qiladigan katta adyollarni birinchi marta Toshkentga shu pryajalarni olib kelib o'zim to'qishni boshlaganman. Bu narsa yengillik bo'lgan, hammada qiziqish uyg'otgan. Va shu to'qimachiliklarni ketidan juda ham ko'p talantli va iqtidorli hunarmandlar bilan tanishganman. Hunarmandlar bilan tanishganimizda qarasamki, hammani muammosi bitta. Sotish qiyin, qilish oson, sotish qiyin. Va shunda meni o'zimni образованием ekonomika с finansами juda ko'p o'zim qiziqaman shu narsalarga. Kelinglar, men sizlarga yordam berib ko'ring degan bir tashabbus bilan ularni oldiga chiqqanman. Va birinchi marta 2018-yil kelinglar Toshkentda shunaqa bir yarmarka qilaylik. Yaxshi lokatsiyalarni tanlaymiz, yaxshi reklama qilamiz va birgalashib shu sizlar qilayotgan narsalarni sotishga harakat qilamiz deb ular bilan bo'lishganman. Va birinchi yarmarkamiz 2018-yilda o'tgan bo'lsa, juda ham успешный bo'lgan. Odam ko'p kelgan va shu yarmarkadan keyin hamma menga yana murojaat qilishni boshlagan. Qachon yana qilamiz, kelinglar yana qilamiz deb. Va shu tariqa biz har oy, har yil undan ham katta yarmarkalarni qilib 2022-yilga kelib biz festival darajasiga katta o'sib chiqqanmiz. Bu festival hozirgi kunda Yapon bog'ida Toshkentda har sentyabrda bo'lib o'tadi va har qishda O'zexpo centerda 2 ta pavilyonda bo'lib o'tadi. U yerga 150 taga yaqin hunarmand taklif qilinadi va ular o'z mahsulotlarni sotishga imkoniyat paydo bo'ladi. Bu festivalga biz o'zimiz reklama qilib, o'zimizni partnyorlar bilan ishlab, odamlarni yig'amiz va ular hozirgi mana paytimizda shu yillarda 20 mingtaga yaqin festivallarimizga odam kelishadi. Bu festival ochiq emas. Ular bilet olishlari kerak, pul to'lashlari kerak kirish uchun, lekin shu bo'lsa ham baribir shuncha odam qiziqib shu festivallarimizga kelishadi.
Bu festivalda nafaqat hunarmandlar, chunki hunarmandlar bizni festivalimizni markazi, buni bizani yuragimiz deymiz. Lekin bu festivalda shu kreativ sohasini hamma ishtirokchilarini qamrashga harakat qilamiz. Sahna bo'ladimi, master-klass bo'ladimi, hudojniklar bo'ladimi, hamma bilan biz birgalikda ishlab chiroyli festival qilishga harakat qilamiz. Keyin 2022-yilda oilaviy sharoit bo'yicha biz boshqa mamlakatga ketishimiz kerak edi yashashga 1 yilga. Va men turmush o'rtog'imga qanaqa qilib shu marketlarimizni tashlab ketamiz? Nimaga hozir bizga ishonib qolgan, bizdan shuncha foyda ko'radigan hunarmandlarimiz sotuvsiz qoladi degan bir savol bilan murojaat qilganimda turmush o'rtog'im уже magazin ochaylik, retail bo'lsin, har kuni ular marketlarga, festivallarga qarab qolmasdan bir magazin bo'lsin deb birgalikda shu joyi yurg'azaylik deb g'oya tug'ilganida bu bizning ishtirokchilarimiz festivalda uzr yana bitta orqaga gapga qaytaman. Festivallarda bizning ishtirokchilar yildan yilga juda ham bir chiroyli stendlar qilib kelishadi. Shuning uchun ham hamma qiziqib, nima yangilik bor ekan mahalliy brendlarimizda deb qaytib ulardan narsalar sotib olishga harakat qilishadi. Mana Namanganda ham ko'p festival bo'lar ekan va agar siz ham ishtirok etsangiz, ko'proq shunaqa o'zingizni ko'rsatish, o'zingizni stend haqida o'ylab, chiroyli taqdimot qilishga ham albatta harakat qilinglar. Mana aytib o'tganimdek magazin savoliga qaytdik va 22-yili biz meni turmush o'rtog'im bilan birgalikda endi Teplo loyihasini, Teplo Store loyihasini birgalikda olib boradigan bo'ldik. Va birinchi tepadagi rasmlarni ko'rsangiz, bu Toshkentdagi magazinimiz. Birinchi ochganimizda 250 kvadrat bo'lgan. Bu ko'p emas, kam emas, ancha yaxshi magazin boshlanish uchun. Keyinchalik mana 2 yilda o'sdik, yonimizdagi arendaga pomesheniyani yana olib 500 kvadrat qildik. Toshkentda hozir 500 kvadrat katta magazinimizni har kuni 100 ta dizayner, hunarmandlar bilan ishlab kelib bormoqda. Bu pastdagi esa mana Samarqandda 1-iyunda ochilgan magazinimiz. Yaqindigina hozir o'sha Samarqanddan keldik, juda ham bir yangi lokatsiyaga qo'l urdik. Mana shu ishlardan keyin mana Buyuk Britaniya davlatida Chevening degan bir grant bor, stipendiya. Shu stipendiyaga qilgan ishlarimni hammasini yozib ko'rsatganimda menga o'qishim uchun, magistratura uchun grant berishdi. Grant bergandan keyin Londonga ketdik va Londonda 1 yil ichida magistraturani o'tdim. Albatta Londonda oilaviy borganimiz uchun men turmush o'rtog'im Teplo Store baribir rivojlantirishimiz kerak, Londonga chiqarishimiz kerak. Nafaqat O'zbekiston, balki undanda baland bo'lish kerak deb birgalikda harakat qildik. Londonni rahmat. Londonda birinchi bor o'zbekistonlik dizaynerlar, 15 ta o'zbekistonlik dizaynerlarning ishlarini olib, Soho degan rayon bor, bu markaz, Londonning markazida 15 ta dizaynerlarimizni sotuvda birinchi bor ularga ko'rsatdik. Juda yoqdi. Londondagilarga bizani kiyimlarimizni, Suzana ikatlarimizni, adreslarimizni juda yoqdi va undan keyin yana bir London Design Biennale degan biennaleda biz o'zimiz ishtirok etdik. Xuddi shu 15 ta dizayner bilan u yerda ham ishtirok etganimizda mana ikkinchi rasmda London merini, hokimini shu ayol zam bo'ladilar. Ular kelib ham O'zbekiston haqida bilib, o'rganib ketdilar. Juda xursand bo'ldilar. Shunaqa bir hunarmandchilikka boy davlat ekanliklarini ko'plar endi birinchi marta o'rganishdi. Bu rasmdagi bola kimdir tanidimi? Harry Potter ko'rganmisizlar? Oq sochli bola bo'lardi o'sha yerda. Eng juda ham bir taniqli aktyor hisoblanadi. Londonda bir ishlayotganimizda kirib keldi shu magazinimizga. Tanimadik umuman, uni o'zimiz oddiy klient sifatida, oddiy klient qator hamma narsani tushuntirdik, ko'rsatdik. Shu rubashkani oldi.
skidka qilib bermaysizlarmi deyapti. Yo'q dedik. Rasmga tushirib beraman sizlar bilan deyapti. Yo'q, biz skidka qilmaymiz, nima qilamiz rasmsiz bilan deb qarayapmiz. Bu g'alati ekan desak, ketganidan keyingi klient kelib, "Voy tanimadinglarmi? Bu Malfoy, bu mana shu Tom Felton degan aktyor" deb aytsa, juda hayron bo'ldik. Keyin voy rasmga ham olmabmiz. Qanaqa endi aytib berish kerak-ku bu narsani? Qanaqa aytib beramiz deb rosa xafa bo'lib qoldik. Bir haftadan keyin o'zini stranichkasida shunaqa bir qanaqadir мероприятиеga shu rubashkani taqib o'zi rasmini qo'ydi. Shunaqangi xursand bo'lib ketdik, shunaqangi bizda bayram. Mana shu rubashka bizani o'zbekistonlik dizaynerimizning rubashkasini olib, mana endi odamlar shunaqa butun jahonda kiyishyapti. Ondan tashqari V&A degan muzey bor. Londonda Victoria and Albert degan juda taniqli muzey. Shu narsalarning hammasini juda aktiv bo'lganmiz. O'zbekiston haqida juda ko'p gapirishga harakat qilganmiz. Kim kirmasa hammaga shu O'zbekistonda prosta ko'p gapirganligimiz uchun bizani shu Culture in Crisis degan proyekti bor, madaniyat haqida bizani o'sha yerga